Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemorning ziyoratlari mavzusini ochdik va unda ba'zi bir ixtilofli ko'ringan hadislarni duch kelgandek bo'ldik, ammo uning izohini berganimizda o'ylaymanki, ko'pchilik buni mohiyatini anglab yetgan, bu hadislarni jamlay olganmiz. Kimlardir balki to'liq tushunib anglamagan bo'lishi ham mumkin. Ularda savol paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Bir vaqtning o'zida qanday qilib ham kasallik dan qochishga targ'ib bo'lsa-da, ikkinchi tarafdan yuqish yo'q deyilayotgan bo'lsa, yuqish bo'lmaydigan bo'lsa, yuqumli kasalliklar qanday ko'payadi va buni qanday tushunish kerak degan savollar paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Bugungi darsimizda aynan mana shuni izohini biz bir boshqa manbadan iqtibos keltirishni lozim topdik. Bu yerda 2018-yilda Rasululloh alayhissalom tabobati nomi ostida Sobirjon Arziqulovning kitoblari chiqqan edi Imom Buxoriy xalqaro markazi nashriyotidan. U yerda tarjima va izohlar bergan muallifning keltirgan ma'lumotlarini ko'rib chiqsak, yana ham ko'p narsa oydinlashadi deb o'ylayman. Inshaalloh. Bo'lmasam boshladik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuqumli kasalliklardan saqlanish va sog'lom kishilarning yuqumli kasallikka duchor bo'lganlarga yaqinlashmasligi borasida bergan ko'rsatmalari. Mana shunday nomlanadi ushbu bob. Rasululloh alayhissalom tavobati deb nomlangan kitobda. Sahih Muslimda Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan shunday hadis keltiriladi. Saqif qavmidan kelgan elchilar orasida mahov kasalliga chalingan kishi bor edi. Rasululloh alayhissalom uning oldiga odam yuborib, qaytib ketaver. Biz sen bilan bay'at qildik, dedilar. Sahihul Buxoriyda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan quyidagi hadis rivoyat qilingan. Rasululloh alayhissalom mahovdan sherdan qochganingdek qochgin, dedilar. Sunan ibn Mojada ibn Abbos radhiyallohu anhudan shunday hadis rivoyat qilingan. Mahovlarga uzoq tikilmang. Sahihul Buxoriy va Sahih Muslimda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shunday hadis rivoyat qilingan. Rasululloh alayhissalom aytdilar: "Kasal sog' odamga kasallikni yuqtirmasin." Rasululloh alayhissalomdan rivoyat qilingan boshqa bir hadisda shunday deyilgan: "Mahov bilan suhbatlashganingda u bilan sening orangda bir yoki ikki nayzachalik masofa bo'lsin." Mana ushbu hadislarni o'qib bermoqdaman va bundan shunday tushunilyaptiki, bu kasallikka yuqish ehtimoli borligi uchun undan uzoq bo'lish demak ta'kidlanmoqda. Davom etamiz. Mahov kasali butun badanga savdo o'tining tarqalishidan paydo bo'ladigan achigan va yomon xastalikdir. Bu kasallik a'zolarning mijozi, ya'ni mizoji, ko'rinishi, shaklini buzib yuboradi. Gohida kasallikning oxirgi bosqichlarida a'zolarning bo'g'inlari shikastlanib, yemiriladi, to'kilib tushish holatlari kuzatiladi. Bu xastalik arablarda sher kasalligi deb ham ataladi. Bunday atalishining sababi haqida 3 xil fikr bildirishgan tabiblar. Birinchisi, bu xastalik ko'pincha arslonlarda kuzatilgani uchun. Ikkinchisi, bu xastalik kishi yuzini shernikiga o'xshab burishtirib yuborgani uchun.
Va uchinchisi bu xastalik shirning tashlanishi kabi tez yuqishi uchun. Ushbu kasallik yuqumli ekanini yaxshi bilganlari uchun payg'ambarimiz alayhisalom tibbiyot aniqlashidan ancha qancha asrlar oldin u haqda o'z tavsiya va ko'rsatmalarini berdilar. Bu illat yuqumli va nasldan o'tuvchi xastaliklar sirasiga kiradi. E'tibor bering. Yuqumli va nasldan o'tuvchi xastaliklar sirasiga kiradi. Mahov va sil kasalligiga uchragan bemorga yaqinlashgan kishi hididan ham kasal bo'lib qolishi hech gap emas. Rasululloh alayhissalom o'z ummatlariga tana va qalblariga dard va fasodni yuqtirmaslik uchun undan uzoq bo'lishni o'qtirdilar. Shubhasiz, tanada bu kasallikni o'ziga yuqtirishga yashirin hozirlik va iste'dod bo'ladi. Ba'zan esa tabiat o'ziga yaqin va atrofidagi tanalardan tez ta'sirlanuvchi va ularning xususiyatlarini qabul qiluvchi bo'ladi. Chunki tabiat ko'chuvchidir. Gohida tabiat bu kasallik sabablariga duchor bo'lishdan qattiq qo'rqadi va vahimaga tushadi. Qo'rquv esa quvvat va tabiatlarga o'z hukmini o'tkaza oladi. Gohida bemorning hidi sog'lom kishiga yetib uni kasal qilib qo'yadi. Bu ayrim kasalliklarda uchrab turadigan holatdir. Hid yuqish sabablaridan biridir. Rasululloh alayhissalom bir ayolga uylanib, yaqinlik qilmoqchi bo'lganlarida biqinidagi oq dog'larni ko'rib, oilanga bor deb unga ketishiga ruxsat berdilar. Ba'zi toifalar yuqoridagi hadislarni quyidagi hadislarga qarama-qarshi ular bir-birini inkor etib, ma'no mazmun jihatidan bir-biriga xilof degan gumonda bo'lishadi. Sunan at-Tirmiziyda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan shunday hadis keltirilgan. Rasululloh alayhissalom mahov kasaliga chalingan bir kishining qo'lidan tutib, uni taom turgan idishga suqdilar va Allohga ishonib unga tavakkul qilgan holda bismillahni aytib yegin dedilar. Bu hadis Sunan ibn Moja asarida Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu tomonidan ham rivoyat qilingan. Shuningdek, yana bir sahih hadisda shunday deyilgan. Rasululloh alayhissalom aytdilar, Islom dinida yuqish va yomon alomatlardan shumlanish yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplarining gohida ba'zi roviylari ishonchli bo'lishiga qaramay, buni rivoyat qilishda xatoga yo'l qo'ygan bo'lishadi. Ha, ishonchli kishilar ham xato qilishadi. Ikkinchidan, ikki hadisdan biri ikkinchisini agar u nasxni qabul qiluvchi bo'lsa, nasx qilgan bo'ladi. Uchinchisi, hadislar o'rtasidagi o'zaro qarama-qarshilik aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning gaplarida emas, balki eshituvchining fahmlashida shunday tuyuladi. Mana shu uchta holatdan biri bo'lmay qolmaydi, deyilgan. Har biri ochiq-oydin sahih, har jihatdan biri ikkinchisiga zid bo'lmagan va ikkisidan biri boshqasini nasx ham qilmaydigan ikkita hadis aslo mavjud emas. Ikki lablari orasidan haqdan boshqasi chiqmaydigan rostgo'y zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari bunday bo'lishidan Alloh asrasin. Naql qilingan hadisning sahih va illatini ajratishdagi kamchilik yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplaridan ko'zlangan maqsadni yaxshi anglay olmay, ma'noni boshqacha tushunish yohud ikkilasi, ya'ni sahih va zaifni ajrata olmaslik bilan bir qatorda hadisning ma'nosini anglamaslik bir musibatdir. Shu sababli har xil ixtilof va fasodlar kelib chiqadi.
tavfiqni Allohdan so'raymiz. Ibn Qutayba Ixtilof al-Hadis kitobida hadis va muhaddislarning dushmanlaridan quyidagilarni hikoya qilgan. Sizlar bir-biriga zid ikki hadisni rivoyat qilgansizlar. Masalan, Rasululloh alayhissalom yuqish va shumlanish yo'q deganlarida odamlar bir tuyaning labiga qo'tir tushib, shu tufayli boshqa tuyalar qo'tir bo'ladi-ku deb so'rashdi. Shunda Rasululloh alayhissalom birinchisiga nima yuqtirdi deb javob berganlar. Ana shu hadislarga zid holda kasal tuyasi bor kishi sog'lom tuyasi bor kishining tuyasiga keltirmasin. Va mahovdan sherdan qochganingdek qochgin degan hadislari rivoyat qilasizlar. Shuningdek Rasululloh alayhissalomning oldilariga bir mahov kimsa bay'at qilgani kelganida uni qaytarib yuborganlar. Yana shumlanish ayol, hovli va hayvondadir degan hadis ham mavjud. Bu hadislarning barchasi bir-biriga xilof emasmi? Abu Muhammad radhiyallohu anhu bu kabi e'tirozlarga shunday javob bergan ekanlar. Mazkur hadislar bir-biriga xilof emas. Har bir hadisning o'z vaqti va o'z joyi bor. Agar bu hadislar o'z joyida ishlatilsa, ixtilof o'z-o'zidan yo'qoladi. Yuqish ikki xil bo'ladi, deyilgan. Birinchisi mahov kasali yuqishi. Mahov kasalining hidi juda badbo'y bo'lib, shu kasalga yo'liqqan bemor bilan uzoq suhbatlashgan yoki birga o'tirganlarga yuqib qoladi. Shuningdek, mahovning ayoli ham yaqinlik qilganda shu kasalni o'ziga yuqtirib olishi mumkin. Hatto bolalarga ham o'tishi ehtimoldan xoli emas. Sil va sil sababli kelib chiqadigan isitma, qo'tir kasallari ham yuqumlidir. Tabiblar mahov yoki sil kasaliga uchragan bemorlar bilan uzoq birga bo'lmaslikni tavsiya qilishadi. Tabiblar bu bilan mazkur kasalliklar yuqib qolishini emas, balki havoni o'zgartirib yuborishini va buzilgan havoda ko'p nafas olish esa kasallikni keltirib chiqarishini nazarda tutadilar. Zero tabiblar shumlanish borasida iymoni eng zaif kishilardir. Qarang-a. Shuningdek, tuyalarda uchraydigan nam qo'tir bir-biriga suykalishi, aralashib yurishi, qashishi va bir hovuzdan suv ichishi natijasida suv va so'lak orqali bir-biriga o'tishi mumkin. Rasululloh alayhissalom kasal tuyasi bor kishi uni sog'lom tuyasi bor kishiga keltirmasin deganlarida shu ma'nolarni nazarda tutganlar. Ya'ni Rasululloh alayhissalom sog'lom tuyani kasal tuya bilan aralashishidan qaytarganlar. Endi ikkinchisi. Bir shaharda vabo tarqalganda odamlarning uni yuqtirishdan qo'rqib qochishi. Rasululloh alayhissalom agar biror shaharda vabo tarqasa va siz ham o'sha yerda bo'lsangiz, u yerdan chiqmanglar. Agar biror shaharga vabo kelganini eshitsangiz, u yerga kirmanglar deganlar. Rasululloh alayhissalomning agar biror shaharda vabo tarqasa va siz ham o'sha yerda bo'lsangiz, u yerdan chiqmanglar degan so'zlari sizlar go'yoki Allohning qadaridan qochish Allohdan keladigan balodan qutulishimizga yordam beradi degan gumonga borib qolasizlar degan ma'noni nazarda tutganlar. Shuningdek, agar biror shaharga vabo kelganini eshitsangiz, u yerga kirmanglar degan so'zlari chunki turgan joyingiz qalbingiz uchun xotirjamlik va hayotingiz uchun yaxshi va xavfsizdir degan ma'noni anglatadi. Shuningdek, shu sababli ayollar va hovlida shumlik bor degan aqida ham mavjud. Ya'ni ular erkak kishiga yomonlik va baxtsizlik keltiradi. Bu ayol menga o'zining yomonligini yuqtirdi degan ibora va tushunchalar mavjud. Ya'ni bu yerda muallif mavjud edi demoqchilar.
Rasululloh alayhissalom yuqish yo'q deganlarida shularni nazarda tutganlar. Mana shunday. Boshqa toifa olimlarining fikricha, mahov kasalliga chalingan kishidan qochish va unga yaqinlashmaslik mustahab va ixtiyoriy amaldir. Lekin u bilan birga ovqatlanish joiz, harom emas. Chunki Rasululloh alayhissalom shunday qilganlar. Yana bir toifa olimlar aytishadiki, mazkur ikki hadisdagi xitoblar kulli va umumiy emas, balki juz'iy va xususiydir. Zero Rasululloh alayhissalom har bir insonga uning holatiga munosib tarzda xitob qilganlar. Ba'zi kishilarda iymon va tavakkul juda kuchli bo'lib, ana shu quvvat kasallik yuqishiga yo'l qo'ymaydi. Insoniy tabiat quvvati xastalik quvvatini daf qilganidek, iymoni kuchli kishining imoniy quvvati mazkur kasallik quvvatini sindiradi. Ba'zi kishilarning esa bunga kuchi yetmaydi. Shu bois Rasululloh alayhissalom ehtiyot yuzasidan mahovga yaqinlashmaslikka buyurganlar. Shuningdek, Rasululloh alayhissalom o'z ummatiga yo'l ko'rsatgan holda har ikkala ishni ham amalga oshirganlar. Kimning iymoni baquvvat bo'lsa, Allohga ishonish va unga tavakkul qilish yo'lini tutadi. Kimning iymoni zaif bo'lsa, ehtiyotkorlik va sog'liqni saqlash yo'lini tutadi. Bu ikkisi ham to'g'ri yo'l. Birinchisi kuchli mu'min uchun, ikkinchisi kuchsiz va zaif mu'min uchun. Demak, har ikkala toifa mu'minlarning o'z holatlariga mos va munosib hujjat va dalillari bor. Shuningdek, Rasululloh alayhissalom jarohatni kuydirishga buyurib, kuydirishni tark qilganlarni maqtab, kuydirmaslikni tavakkul va shumlanmaslikka tenglashtirganlar. Bunga o'xshash misollar juda ko'p. Bu juda ham latif va go'zal yo'ldir. Buni yaxshi anglagan va to'g'ri tushungan kishi sahih hadislarda zidlik bor degan gumon va shubhalardan xalos bo'ladi. Yana bir toifa olimlar fikriga ko'ra, mahovdan qochish va unga yaqinlashmaslik tabiiy holatdir. Chunki bu kasallik ushlash, aralashish, hid orqali sog'lom insonga o'tishi isbotlangan. Ya'ni mahov kasali uzoq vaqt davomida birga bo'lish yoki tanasini ushlash oqibatida yuqadi. Lekin mahov kasaliga chalingan kishi bilan biror foydani ko'zlab yoki zarurat yuzasidan oz vaqt birga taomlanishning zarari yo'q. Bir martalik yoki bir lahzalik vaqt ichida bu kasallik darrov yuqib qolmaydi. Zararning oldini olish va sog'liqni muhofaza qilish maqsadida ehtiyot chorasi sifatida mahovga yaqinlashmaslik tavsiya qilinadi. Xolos. Bu mavzudagi hadislar orasida hech qanday zidlik yo'q. Boshqa toifa, yana olimlar fikricha, Rasululloh alayhissalom birga taomlangan mahov kishining kasali yuqadigan darajada bo'lmagandir. Chunki hamma mahov kasalliklari bir xil bo'lmaydi. Hammasini ham yuqishli deyish, yuqumli deyish to'g'ri emas, balki ayrim turlari ushlash, birga o'tirish orqali sog'lom insonga yuqmaydi va zarar ham bermaydi. Agar kishida oz miqdorda mahov kasali bo'lsa va hali tananing boshqa joylariga tarqalmay o'z holicha turgan bo'lsa, boshqalarga yuqmasligi aniq. Yana bir toifa olimlar so'ziga ko'ra, jahiliyat davrida odamlar yuqumli kasalliklar o'z-o'zidan yuqadi. Kasallikni Alloh taolo yaratmaydi degan aqidada bo'lishgan. Rasululloh alayhissalom mazkur e'tiqodni bekor qilib, mahov bemor bilan birga taomlanganlar hamda kasallik va shifoni faqat Alloh taolo berishini bayon qilganlar. Shuningdek, Rasululloh alayhissalom mahovga uchragan bemordan uzoq turishlari bilan musabbab sabablar bilan vujudga kelishini izohlaganlar. Ya'ni Rasululloh alayhissalomning mahovga yaqinlashishdan qaytarishlarida sabablarning mavjudligiga hujjat dalil bor. Shuningdek, mahov bemor bilan birga taomlanishlarida shunga ishora borki, hech bir narsa Allohning iznisiz mustaqil tarzda bir joydan ikkinchi joyga, bir holatdan boshqa holatga o'tmaydi. Balki Alloh taolo istasa,
Onun kuvvetini sug'urib oladi ve ta'sir kuchini butunlay yo'qotadi. Agar xohlasa, o'z holicha qoldiradi ve ta'sir etishiga izin beradi. Yana bir toifa olimlar aytishicha, mazkur hadislarda nasih ve mansuhlar bor. Ya'ni hadislarning aytilish tarixiga nazar solish lozim bo'ladi. Agar biri ikkinchisidan keyin aytilgan bo'lsa, keyingi aytilgani avvalgisini nasx qiladi, bekor qiladi. Agar buni aniqlash iloji bo'lmasa, tavaqquf qilamiz. Ayrim toifa olimlar fikriga ko'ra, bu hadislardan ba'zisi to'g'ri yodlanib kelingan, ba'zisi esa yodlanmagan. Masalan, Abu Hurayra radhiyallohu anhu avval yuqish yo'q hadisini rivoyat qilgan. Keyinchalik shak qilib rivoyat qilmay qo'ygan. So'ng shogirdlari u kishiga murojaat qilishib, "Oldin bu hadisni rivoyat qilganingizni eshitgandik" deyishganlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhu mazkur hadisni yana rivoyat qilishdan voz kechgan. Bu haqda Abu Salma radhiyallohu anhu shunday degan. Bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu unutganmi yoki mansuh bo'lganmi bilmayman. Jabir radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis, ya'ni Rasululloh alayhi salomning mahovga uchragan kishi bilan taomlanganliklariga kelsak, bu hadis sobit va sahih emas. Imom Termiziy radhiyallohu anhu ham bu hadisni g'arib deb uni sahih va hasan hadislar orasida sanamagan. Shu'ba radhiyallohu anhu va boshqa olimlar bu g'arib hadislardan taqvo qiling, saqlaning deyishgan. Shuningdek Imom Termiziy rahimahulloh bu hadis Umar radhiyallohu anhu'dan ham rivoyat qilinadi va bu eng sobitdir degan. Mana shunday qilib ushbu mavzuni aytib sharhlab o'tganlar muallif mana ko'rganimizdek bu yerda turli toifadagi olimlar turli xil o'z fikr mulohazalarini berganlar. Ba'zilari haqiqatga yaqin bo'lsa, ba'zilari haqiqatdan uzoqdir. Bu yerda xulosa o'zingizga havola etiladi. Mening xulosam agar so'ralsa, bu yerda nasx o'rni emas deb o'ylayman. Balki bu yerda Alloh taoloning izni bilan yuqish sodir bo'lishi va sabablarni tutishlikni ko'rsatib berish uchun ikkala yo'lni ham Rasululloh alayhis solom qilib ko'rsatganlar, joiz ekanligini ko'rsatganlar va demak, ba'zi holatlarda buni amaliy nuqtai nazardan ham hozirda ham bilamiz. Infeksion kasalliklar, yuqumli kasalliklar o'zining inkubatsion muddatiga ega. Rivojlanishning cho'qqiga chiqqan bosqichi va rekonvalescent yoki tuzalish arafasidagi bosqichi va bu holatlarda ba'zilari o'ta yuquvchan, ba'zilari yuqumligi past va shunday holat bo'ladiki, yuqumliligi umuman yo'q holatdan bo'lishi mumkin. Sil kasalida ham xuddi shunday yopiq va ochiq shakli bor deydi, misol uchun o'pka silini. Shunga binoan o'ta yuqumli va yuqumsiz holat bo'lishi mumkin. Demak, amaliy jihatdan buning ilmini bilish, yuqumli kasalliklarni o'rganib va shunga bemorning holatidan kelib chiqib ehtiyot choralarini ko'rish lozim bo'ladi va kezi kelganda bir martalik bir aloqa, bir ko'rishish bo'lsa, ehtiyot choralari holatda bu narsani amalga oshirish ham mumkin bo'ladi. Lekin e'tiqod masalasida muhimi bu demak, e'tiqodni to'g'ri tutish. Jahiliyat zamondagi e'tiqodda bo'lmaslik. Afsuski, ba'zi holatlarda hozirda ham ko'ramiz shunday holatlarni. Shunaqa e'tiqod, fikr, o'ylar bo'ladi. Aytaylik, mana teri kasalligi aytdik, bir psoriaz degan kasallik bo'lsin. Uni ko'rgan kishi balki yuqumli deb shubhalanar, gumonga borar. Lekin u yuqumli emas. Lekin bir tarafdan uzoq nazar solmang demoqda,
Demek qaysi bir derecede İmam Suyuti o'tgan derslerde aytildi, uning azoblanishini ko'rishni istamasa undan uzoqroq bo'lsin degan ma'nolar ham bo'lishi mumkin. Bu ham bir nima deydi, mulohazali, ya'ni bu ham bir fikr, bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Bir vaqtning o'zida u va boshqa fikrlarning o'rni o'z o'rni bo'lishi ham mumkin. Alloh taolo bu ilmlarni bizga komil darajada ma'nolarini to'g'ri anglagan holatda hayotda tatbiq qilishni nasib qilsin va boshqalarga ta'lim berib manfaati ko'p tegadigan bandalardan qilsin deymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan deymiz. Keyingi darslarda g'oyibona ko'rishguncha xayr, salomat bo'lingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.